O'zimizga alohida Instagram ochib olamiz shekilli. Manonisi buzilib qoldi ko'rgan bo'lsanglar. Pon, ya'ni bo'yidan intervyusi ko'p bolalar egallab oldi. Skoriydan ham ko'p vizib tushyapti ekan, e'tibor bersanglar. Akalar sizlarni to'g'ri tushunaman. Ligalar pul bersa tursuginglarni boshinglarga kiyib olib eshamingni ham o'ynab yuborasizlar. Ichinglarda bitta hamta hech yo'q, birinchi sinfdan oxirigacha alifbeda oxirigacha o'qib, bunday o'qishni biladigan sal savodlirog'i bo'lsa, kommentariyalarga qarasanglar, butun millat so'kayotishibdi orqanglardan. Birovni qilgan ishi uchun uyatish shunaqa isnot narsa ekan, to'g'risi. Butun millat so'kyapti orqanglardan. Hali had desa birpasda qo'lingdan kelsa sen ham bayroq ko'tar deysizlar-ku, bunaqa qilib bayroq ko'targandan bir alohida o'zinglar bayroq qilib olinglar. Bir Gvatemalani bayrog'ini ko'tarib chiqqaninglar yaxshi edi, to'g'risi. Sal aytib akalar bunday telefon qilib turib, uka, ma'kuni vaqtingiz bilan perchatga zapkani urushamiz desanglar ham bo'laversa kerak deb o'ylayman. Biroq so'hmaydi. Yo bo'lmasa ko'rgan joyda video o'qimasdan yuring, Damas orqasiga o'tamiz deb bir-biringlarni yarim invalid holatgacha urib pachaqinglar chiqarib yuborsalar ham hech kim bo'la o'lib qopti demasa kerak deb o'ylayman-da, to'g'risi akalar. Faqat ro'za mahal kiradigan qilib yubormanglar. Instagramda onasini emsin.